Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Hoji Rafkanali. Bugun biz sizlar bilan juda ham ajoyib dastur bilan tanishamiz. Unda kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosib qo'yishni unutmang, bo'lmasam biz boshlaymiz. Azizlar, sizlar bilan bugun tanishadigan dasturimizning asosiy vazifasi sizning smartfoningizda ovozini baland yoki pasaytirganda chiqayotgan multimedia dizaynni o'zgartirishdan iborat. Bu dasturimiz siz bemalol Play Marketda Volume Stylus deb izlasangiz chiqadi, kirib yuklashingiz mumkin. Mana shunday logotipda bo'ladi. Telegram kanalimizga Pro versiyasini ham joylab qo'yamiz. Siz Pro versiyasida reklamalarsiz va yana ko'plab funksiyalari ochilgan holda dasturdan foydalanishingiz mumkin. Yuklash manzillarini video ostida qoldiraman. Telegram kanalimiz TechnoTime. Azizlar, dasturimiz tushunish qiyin emas, juda ham sodda tuzilgan. Siz o'zingiz kerakli dizaynni tanlaysiz va ustiga bosasiz, u o'rnatiladi. Dasturni ishga tushirishdan oldin siz start tugmasini bosasiz va smartfoningizda nastroykasidan ba'zi bir funksiyalardan foydalanishga ruxsat berasiz. Mana ruxsatni ham berdi, endi dasturimizdan to'liq foydalanishimiz mumkin. Mana do'stlar, siz bu yerda ko'plab dizaynlarni ko'rishingiz mumkin. O'zingizga kerakligini ustiga bossangiz, avtomatik o'rnatiladi, bemalol foydalanishingiz mumkin. Xohlasangiz bunga o'zgartirishlar ham kiritishingiz mumkin. Juda ham qulay dastur. Siz tungi rejimda ham bu dasturdan foydalanishingiz mumkin. Yorug' emas. Deyarli barcha smartfonlarga tushsa kerak. Bu dasturimizning qulay tomoni, siz oldin boshqa smartfonlarni ishlatgan bo'lsangiz, ya'ni Samsung ishlatgan bo'lishingiz mumkin yoki Mi telefonlarini ishlatgan bo'lishingiz mumkin yoki iPhone ishlatgan bo'lsangiz, o'shalarning dizayniga o'rganib qolgan bo'lsangiz, ovoz ko'tarish, pasaytirish dizayni bu dasturimizdan foydalanib bemalol o'zingiz o'sha dizaynlarni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Agar siz xohlasangiz, bu dizaynlarni o'zingiz ranglarini o'zgartirishingiz ham mumkin. Oddiy versiyasida ko'plab ranglarni o'zgartirish uchun siz pul to'lashingizga to'g'ri keladi. Biz Telegram kanalimizga mod versiyasini, ya'ni Pro versiyasini joylab qo'yamiz. Bemalol kirib foydalanishingiz mumkin. Agar dasturni to'xtatib qo'ymoqchi bo'lsangiz, dasturni boshqaruv panelida ham o'zining o'chirish tugmasi bo'ladi. Xohlasangiz o'sha yerga tugmani qo'yib, o'chir yoqishingiz mumkin yoki dasturimizga kirasiz va start degan joyda bosgan bo'lsangiz, o'sha yerdan stopni bossangiz, dastur avtomatik to'xtaydi. Azizlar, bugun biz sizlarga shular haqida ma'lumot bermoqchi edik. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Kommentariyada video haqidagi fikrlaringizni kutib qolaman. Sizlar bilan Ahojirayev kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.